Pittsburg Amerikaning janubi-g'arbiy hududlarida joylashgan. Xalq orasida bu shaharning qishi o'ta sovuq, yozi esa nihoyatda issiq kelishi haqida afsonalar mavjud. Issiq kunlar hatto kuzda ham ma'lum muddat saqlanib turadi. Shu bois hatto kuz kunlarida ham shahar istirohat bog'lari odamlarga to'la bo'ladi. Bu yilgi kuz Pittsburgdagi o'zbeklar uchun alohida ahamiyatli keldi. Shaharda ilk faoliyatini boshlagan Pittsburg o'zbek jamiyati tashabbusi bilan O'zbekiston mustaqilligining 28 yilligi nishonlandi. Tadbir O'zbekiston madhiyasi bilan boshlandi. Tadbirda O'zbekistonning Nyu-Yorkdagi bosh konsuli Kamol Ikromov ham ishtirok etdi. Istiqomat qilayotgan vatandoshlarimizni birlashtirish, ular o'rtasida hamjihatlikni mustahkamlash, o'sib kelayotgan yosh avlodni milliylik ruhida tarbiyalash maqsadida Pittsburgdagi o'zbeklar jamiyatiga asos solganingiz yuksak tahsinlarga sazovor. Shu o'rinda aytib o'tmoqchi edimki, hozir yurtimiz rahbariyati tomonidan xorijda istiqomat qilayotgan yurtdoshlarimizni qo'llab-quvvatlash, sizlar bilan aloqalarni rivojlantirish borasida qator loyihalar ishlab chiqilgan. O'ylaymanki, kelajakda ushbu jamiyat nafaqat Pensilvaniya shtati, balki Amerika Qo'shma Shtatlari hududida istiqomat qilayotgan yurtdoshlarimiz o'rtasida o'z nufuz obro'siga ega bo'ladi. Bugungi kechamiz davomida sizlarga chiroyli go'zal kuy qo'shiqlarini ijro etish uchun tashrif buyurgan mana shu Pittsburgimizni xushovoz xonandasi Mardonbek Qayumovni sahnaga taklif qilib qolaman. Marhamat. Kecha bo'ldi oy shu sho'x kuy qo'shiqlar bilan davom etgan bayram tadbirining eng go'zal bezagi shubhasiz ayollar bo'ldi. My name is Mike Henry, a long-time resident of Pennsylvania. Mening ismim Mike Henry. Uzoq yillardan beri Pensilvaniyada istiqomat qilaman. Bugun men bu yerda uyushtirilgan Mustaqillik festivalida ishtirok etish uchun keldim. O'zbekiston Mustaqilligi festivalida. Tadbir davomida men mahalliy odatlar, mahalliy taomlar va ularning tayyorlanish jarayonlari bilan tanishdim. O'zim uchun yangi do'stlar orttirdim. Taklifingizdan juda ham minnatdorman. O'zbekiston fuqarosi bo'lishni xohlagan shaxslar mustaqillikdan keyin tadbir davomida yig'inning yana bir mehmoni O'zbekistonning Nyu-Yorkdagi konsuli Qahramon Dolimov vatandoshlarni qiziqtirgan savollarga javob berdi. Demak, siz O'zbekiston fuqarosi hisoblanmaysiz, bemalol viza bilan O'zbekistonga borishingiz mumkin. O'zbekistondan xorijga chiqish pasportini rasmiylashtirish uchun konsulxonaga murojaat qilgan fuqarolarda albatta biometrik pasport bo'lishi shart. Va konsul ro'yxatiga turish uchun ham biometrik pasport bo'lishi shart. Negaki, biometrik pasport bo'lgan fuqarolar bazada bo'ladi, shundaygina bera olamiz biz. Okay, savollar yetkazadigan bo'lsa, biometrik bo'lgan pasportlar muddat o'tmagan bo'lsa, aytib borsam bo'ladi deyapti. Muddat o'tgan bo'lsa, hujjat sizga topshirasiz.
Mana bugun biz O'zbekiston mustaqilligining 8 yilligi tantanasida hamda o'zbekistonliklarning Pittsburgdagi jamiyatining tantanali ochilish marosimida ishtirok etib turibmiz. Bundan barchamiz xursandmiz. Tadbirdan foydalanib, biz O'zbekiston fuqarolarining bir yilgi yig'ilishidan foydalanib, ularni qiziqtirgan savollariga javob berishga harakat qildik. Eng qizig'i o'zbeklarni hamjihatligi va bir joyga birlashishga bo'lgan ishtiyoqi. Bu juda ham quvonarli hodisa deb o'ylayman. Bunaqa tashkilotlar ko'paysa, albatta o'zbekistonliklar uchun ijobiy hodisa hisoblanadi bu narsalar hammasi va biz O'zbekiston Respublikasining Nyu-Yorkdagi bosh konsulxonasi jamoasi nomidan har tomonlama yordam berishga harakat qilib kelamiz. Shundan so'ng tadbir ishtirokchilariga bayram dasturxonining asosiy taomi palov tortiq qilindi. Bahodir akamga va Bahodir akamni yonida ishlayotgan hamyurtlarimizga katta katta tashakkur aytaman. Juda chiroyli tadbir bo'ldi. Bu tadbir orqasida qancha mehnat yotganini ko'rish qiyin emas. Bu shu qatorda mana Nyu-Yorkdan bosh konsulimiz, konsulimiz kelib, bir qancha savollarga javob berishdi. Ularga alohida rahmat aytaman. Xudo xolasi bu jamiyat kelajakda katta bir jamiyatlarga aylanib, Amerika hukumat tarafidan, O'zbekiston hukumat tarafidan tan olinib, kelajakda katta-katta loyihalar amalga oshiradi deb umid qilaman.